O'g'li kelin. Mana shu qo'lingizdagi tarvuz nechi pul? Sizga 30 mingga berib yuboraman. Mana 30 ming. Mana aka, osh. Rahmat. Bunga to'laysizlarmi? Ko'rinyapti, qo'yib qo'y joyiga. Voy, ko'rinib qoldim adasi. Hozir qo'yib qo'yaman, shoshilmanda. Qo'lingdan ancha chiqib qolibdi o'g'irlikdan. Kelin, xotdog заказ qildim. Eshikning tagiga kelib, shundan olib oling. Xo'p bo'ladi, adajon. Qornim achib ketuvdi o'zi. Adajon, yo'qim ishtaha. Rahmat. Saskasi qani buni? Ha, saskani qayerdan olding? Adajonni xotdogidan olib qo'yibman. Manga qara, qachon o'g'ri bo'lib qolgansan sen o'zi? Odam o'g'ri bo'lib qolmaydi, o'g'ri bo'lib tug'iladi. Hey bola, kel qo'lingdagi shokoladni ochib beraman. Op, ochib bering. Ol shokoladingni tezroq ye, erib ketadi, xo'p? Bunisidan bo'lsa o'yinchoq chiqadi. Ol, cho'p boqay endi.